Do'stlar, assalomu alaykum. Mana bugun 23-may kuni Qashqadaryo viloyati Sharsabzda To'damaydon qishlog'idan cho'lakni obzor qilamiz. Qarang, bugun noyob obzor. Obzorda mana letni kuxna. Kuxnani qarang, oshxonani juda chiroyli qilib turib, o'zimning sinfdoshim Alimardonjon chiroyli qilib turib, ideya bilan ko'ngildagidek qilib turib ishlarni chiqarib berdi. Siz materialdan qochmang, usta mehnatdan qochmaydi. Ana shunday ishlarga erishasiz mana. Bitta obzor qilavering. Do'stim, qarang. Kafel granitni shunchalik chiroyli tergan, halol bo'lsin, qo'ldan dard ko'rmasin. Usta bo'lib taga tanishtirib o'tasiz. Usta o'zimning sinfdoshim Usta Alimardon. Assalomu alaykum hammaga. Xullas, o'rtoqlar uy egasini talabimiz bilan men bu yerga 80 talik qozon qo'yib berdik, xudo xolasa. Bunisi-chi? U 22 talik, u 80 talik qozonimiz mana ayollarimizga kompotga, salatga, xudo xolasa kerak bo'ladi. Ya'ni katta to'y tadbirlarga o'zbek bosh to'ydan chiqmasin degan gapga bilan o'shani qilib qo'yilgan. Bu ro'zg'orga, ro'zg'orimizga, misol 5 kishi kelib ketiga ovqat pishirib edi. Bunisi 50 talik qozon. Bu 50 talik qozonimiz ham har birlarga kichik kattaroq merpratlar, osh-posh pishirganga bemalol ishlatilsa bo'ladi, xudo xolasa. Mana granit kafellardan qilgan, mana alohida bunga respekt, alohida. Do'stlar, qarang. Bu yerga ayollarimizga qulaylik bo'lish gapga vaqtida gaz to'rttalik gazlar qo'yganmiz. To'rttalik gaz qilsa olibmay, xudo xolasa, tagida duxovkasini qo'ysangiz bo'ldi. Shundan ko'rmang bo'lish shart emas. 1 millionga bundan olasiz, duxovkani qo'yasiz bo'ldi. Bonka qo'yasizmi tagiga, nima qo'ysa idish tovoq qo'yasiz, qo'yaverasiz bemalol. Do'stlar, mana smesitlar, rakovina kichi. Orasiga joyini ko'rsataman hozir. Mana suv qaynayapti do'stlar, mana. Bas. Holatda mana. Bunisiga bitta ko'rsatib bering. To'xtayapti. Kamera ko'rinsin. Bunisi hali yo'qgani yo'q, mana. Tut tortishlari. Xudo xolasa hamma narsa. Yana ham bitta qiziq joyida, tandir tagiga bo'sh qolmasin deb turib, katyor qizishga mana, baniya yoqishga mana joylar tayyorlab ketdi. Отдельный respekt bularga. Juda chiroyli proyekt bilan bo'lgan ekan do'stlar. Usta Alimardonni atbitga qilib qo'yaman, bemalol nomerlarni tagiga qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqib turib, ko'ngizdagidek materialdan qochmaysiz, usta mehnatdan qochmaydi. Luboy ishingizni ko'ngizdagidek qilib beradi. Do'stlar, ko'rishga davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Do'stlar, eshiklariga ahamiyat bering alohida. Qarang. Bitta like bosib ketasiz ustalarning mehnatiga binoan.